Bu qanaqa ovqat zakaz qilding san, Selena? Silvestr aka, bu dietический ovqat. Ofitsiant. Men yiqpa. Mana bu salatcha nechi puldi? 450 ming so'm, akajon. Donasini. Donasi, akajon. Aka, gul olmaysizmi? O'z gulim chiqib yotibdi, uka, olmayman. Bor, naryoqqa qo'ying. Sevgan qizingizga olib bering gul. Hozir guling bilan basharangga uraman, yo'qol deyapman. Qo'rimsoq, bitta gul olib bering. Basharangga o'xshagan guling nechi pul, jo'ra? Akajon, 500 ming so'm, o'zi bir dona qolgan. 500 ming? Menga pepperoni pitsa, meksikan pitsa, mix pitsa, 4 sezon pitsa, vegan pitsa, go'shtlik pitsa. Siz nima zakaz qilasiz? Man qolganini yeyman-da. Pitsasi ham gap yo'q, zo'r ekan, ey. O, Aka, shar olasizmi? bir o'ldirib qo'yaydim. Qani shar? Mana shar. Qani shar? Qani? Mana aka, ko'rmayapsizmi? Ko'rinmas sharda bu. E, qani? Ko'rinmas shar. Ha, ushlang. Ye. Yaxshi ushlang. Uchib ketyapti aka, yaxshilab ushlang. Voy, menga ko'rinmas shar. Olib bering. Nechi pul bu? Bu 850 ming so'm faqat siz uchun. Bu tradingni yangi usulimi bu? Ma, 850 ming so'mlik sharingni ol. Qara, uchib ketadi hozir, uchib ketadi hozir. Bog'lab qo'y, uchib ketmasin.